Rossiyadagi pulni begona qilmaydigan hamyurtlarimiz diqqatiga. Siz uchun Abu Sahi magazini eng arzonlashtirilgan narxlarda 1000dan ortiq brend mahsulotlarini taklif qiladi. Smartfonlarni ishlab chiqaruvchidan birinchi qo'l bo'lgan Abu Sahi magazini barcha turdagi eng so'nggi modeldagi telefonlarni butun Rossiya bo'yicha eng arzonlashtirilgan narxda sizga taqdim qiladi. Xarid qilish yoki narxlarni bilish uchun Abu Sahi ilovasini Play Market yoki App Store'dan yuklab oling va magazinimizga tashrif buyuring. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfolam. Rus bahori agentligini Wagner guruhi matbuot xizmatiga tayanib xabar berishiga ko'ra, Ukraina qurolli kuchlari 6-yanvardan 7-yanvarga o'tar kechasi Artyomovsk, ya'ni Bakhmutda noma'lum turdagi kimyoviy quroldan foydalangan. Rus bahori agentligini qayd qilishiga ko'ra, Wagner guruhi askarlari mazkur quroldan so'ng kuchli kuyishni o'z boshidan kechirdi. Tibbiy xulosaga ko'ra esa Wagnerchilarni ayrimlarini o'pkasi jiddiy shikastlangan va bularni bari kimyoviy turdagi qurol oqibatida yuzaga kelgan. Rus bahori agentligini xulosasiga ko'ra Rossiya ham endi Ukrainaga xuddi uni o'zi kabi yangi va Ukrainaga notanish quroldan foydalanishga majbur bo'ladi. Ammo Rossiya armiyasi, xususan mudofa vazirligi Ukrainaga yangicha javobni aynan qachon bo'lishini ma'lum qilgan emas. Endi Ukraina urushini borishi va uni yakuniga doir siz hali eshitib ulgurmagan xabarga e'tibor qaratamiz. Yangilik emas, Ukrainani Britaniyadagi elchisi Vadim Pristayko 7-yanvar kuni Newsweek agentligiga bergan intervyusida Kiyevni jangdagi fojiaviy yo'qotishlari to'g'risida og'iz ochib, Ukraina urushda misli kutilmagan darajada ko'p sonlarda askar yo'qotmoqda degan edi. Qo'shma Shtatlar razvedkasini sobiq ayg'oqchisi Scott Ritter esa 8-yanvar kuni Ukraina unga va'da qilingan qurollar Ukrainaga yetib bormasdan oldin mag'lub bo'ladi deya fikr bildirdi va Scott Ritterni Judging Freedom kanaliga bergan intervyusida o'ta aniq tahlil qilishiga ko'ra Amerika Qo'shma Shtatlari hozir Ukrainaga dunyoni yarmini bosib olishga yetadigan qurol bermoqda. Biroq bu qurollar Ukraina chegarasiga kirib borgunga qadar Kiyevda allaqachon Rossiya bayrog'i xilpirab turgan bo'ladi. Nega degan savolga esa Ritter shunday javob beradi. Diqqatliroq bo'ling. Amerika Qo'shma Shtatlari yaqinda Ukrainaga yana 3 milliard dollarlik yangi qurollar yordam paketini ajratdi. Bu to'g'ri. O'sha qurollar esa hozir Pentagon omborxonasida turibdi. Birinchi navbatda Pentagon Kiyevga ajratilgan yangi yordam paket qurollarini ro'yxatini shakllantiradi. Keyin esa ularni jo'natishga hozirlaydi. Odatda bu jarayonni o'zi bir hafta vaqt oladi. Undan so'ng qismlarga ajratilgan qurollar samolyotga yoki samolyotlarga ortilib Polshaga yo'l oladi. Polshada esa ularni NATO'dagi Qo'shma Shtatlarning mutaxassislari kutib olib, birma-bir yig'ishni boshlaydi. Bunga ham yana bir hafta vaqt ketadi. Yig'ilgan qurollarni esa Ukrainaga jo'natishdan oldin ikkita yirik jarayon kutadi. Birinchisida faqat qurollar sinovdan o'tkaziladi. Ikkinchisida esa endi o'sha qurollarni instruksiyada qanday bo'lsa, shunday qo'llay oladigan mutaxassislar tayyorlanadi. Bu jarayon to'liq yakunlanishi uchun kamida 4 hafta vaqt kerak bo'ladi. Sababi Pentagonning NATO'dagi instruktorlari hech qachon Ukraina armiyasi chala o'rgangan qurolni ularni qo'liga bermaydi. Xullas, yanvar oyida Ukraina urushiga deya ajratilgan qurollar Ukrainaga urushga tayyor holatda borgunga qadar Ukraina jangda yengilib bo'ladi. Scott Ritterga ko'ra Oq Uyda yanvarda va'da qilingan barcha qurol Ukraina frontiga aprel oyini o'rtalaridagina urushga tayyor holatda yetib boradi. Bungacha esa Ukrainani taqdiri allaqachon hal qilingan bo'ladi. Endi Lugansk'dagi portlash haqida qisqacha axborot beramiz. 7-yanvar kuni kechki payt Interfax agentligini bildirishiga ko'ra Lugansk viloyatining Lutugino shahrida Lugansk gaz kompaniyasiga qarashli aholiga tabiiy gaz yetkazib berayotgan quvur
Vancouver'da portlash yuz beradi. Buning natijasida umumiy 11 mingdan ortiq aholi tabiiy gazsiz qoladi. Interfax'ni ma'lum qilishiga ko'ra, hozirda ushbu portlash urushni qay bir ishtirokchisi tomonidan amalga oshirilgan hujum oqibatida yuzaga kelgani noma'lum va mutaxassislar hodisa joyini hali o'rganishni boshlaganicha yo'q. Sababi bu kabi yirik turdagi gaz quvurida kelib chiqqan yong'inni bartaraf qilish katta kuch va muddat talab qiladi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfovlan bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.